Bir podshoh 3 kun tinimsiz ketma-ket bir g'alati tush ko'radi-da, hech ko'ngli bo'lmasdan vazirga aytadi, "Yuring, bir ko'nglim qaror topmayapti. Ko'chaga chiqamiz." dedi. Ko'chaga chiqib, davlatni aylanib, bir cheka qishloqqa borib qoladi. Borsa, ko'chada bir o'lik turgan ekan-da. Bu o'likni nima ko'rmagansizlar desa, odamlar shunday yuzini burib, "Bu fosiq, yaramas inson edi. Topgan puliga aroq olardi. Kechalari uyga fohishalarni olib borib zina qilardi. Biz qo'limizni uchun tekizga ham hasar qilamiz. Uchun uchun ko'rmaganmiz" dedi. Keyin podshoh hech ko'ngli bo'lmaydi-da, "Meni tushun, mana shu yerga olib keldi" deb, vaziri bilan "Ko'taring buni" deb olib kelishadi. Yaxshilab yuvib, kafanlab, janozasini o'qib ikkalasi ko'mishadi. Buni bir hikmati bo'lsa kerak deb, boyagi odam uyga borishadi. Borsa ayoli chiqadi, so'raydi. "Yeringiz qanday odam edi? Odamlar nimaga unaqa muomala qildi?" desa, aytadiki, "Yerim juda ham bir ajoyib inson edi, tilla odam edi" dedi. Topgan puliga borib qovoqxonadan aroqlar sotib olardi. Odamlar shu aroqni ichib qo'yib, ko'chalarda fitna qilmasin, harom narsani og'ziga solmasin deb, uyga olib kelib axlatga to'kar edi, sindirib tashlar edi dedi. Fohishalari oldiga borardi-da, "Bir kechada qancha pul topasizlar?" dedi. "Faloncha. O'sha pulni men sizlarga beraman, iltimos, mana shu kechasi ko'chada buzuqlik qilmanglar" deb hammasini olib kelardi. "Men uyda ularga to'g'ri yo'lni topish uchun ma'ruza o'qirdim" dedi. "Eringa doim aytardim, dadasi ertan o'lsangiz ko'madigan mana shu xalq, janozangiz o'qiydigan mana shu xalq hamma sizni yomon ko'radi. Vafot qilsangiz men nima qilaman" desa, "Hech kim ko'rmasa, podshoh ko'mardi" deb aytar ekan-da doim.